Tartib intizomli harakat ishtirokchisi yo'llarda qoidalarni buzmaydi. Biroq ayrim haydovchilar borki, belgilangan talab va me'yorlarga e'tibor qaratmay o'zi bilganidan qolmaydi. Gap qanday qoida buzalik haqida borayotganini ushbu videoni ko'rgan insonlar allaqachon tushunishdi. Ko'rib oq, ko'pchilikda yo'lovchilarning hayotini xavf ostiga qo'yib, qarama-qarshi yo'nalishga chiqishga avtobus haydovchisini nima majbur qildi degan savol tug'ilgan bo'lishi tabiiy. Ushbu holat Xorazm viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'rganildi va Urganch shahri Tinchlik ko'chasi bo'ylab qarama-qarshi yo'nalishda harakatlangan avtobus haydovchisiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.5-moddasi 2-qismida nazarda tutilgan qoida buzarlikni sodir etganligi uchun ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Ijtimoiy tarmoqlarda Spark rusumli avtomashina egasi qor yog'ib, yo'llar sirpanchiq bo'lgan bir paytda ehtiyotkorlikni kuchaytirish o'rniga o'zi va o'zgalarning hayotini xavf ostiga qo'yib, Urganch shahar Al-Xorazmiy ko'chasi bo'ylab katta tezlikda avtomashina boshqargani, quvib o'tish qoidalarini buzgani yetmaganday, davlat raqam belgisini o'zboshimchalik bilan yechib olib harakatlangani aks etgan video tarqaldi. Ushbu holat yuzasidan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi tomonidan surishtiruv olib borildi va qoidabuzar haydovchi shaxsiga aniqlik kiritildi. Internetda tarqalib ketgan brifdan bo'yicha menga qonuniy chora ko'rildi, boshqa bu hol takrorlanmaydi. Hammangizdan uzr so'raymiz. Qoidabuzar haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-moddasi 2-qismi, 127-moddasi 2-qismi, 135-moddasi 2-qismiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Shuningdek, Xiva shahrida yo'l harakati qoidalarini buzgan Nexia va Gentra avtomashinasi haydovchilariga nisbatan ham belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, transport vositalari jarima maydonchasiga qo'yildi. Hurmatli yurtdoshlar, ko'za kunda emas, kunida sinadi. Shunday ekan, yo'llarda belgilangan qoidalarga amal qiling, o'zingiz va o'zgalar salomatligini asrang.